ikkita farzandi, uchta farzandi bor, lekin ayolim aloqada his qilmaydi. Ha, bu bilasizmi, bu yerda men ayollarni doim urishaman. Ularni ham tushunsa ham bo'ladi. Ya'ni ular mana ikkita, uchta bolasi bor, shu darajada onalikka berilib ketishadiki, ayolligini unutib qo'yadi-da. Ayolligini unutib qo'yadi, o'zidan qoniqmaydi, chunki vazni oshadi, qorni chiqadi, tabiiy holat. Lekin bilasizmi, shunaqa tadqiqotlar deymizmi bo'lganda, eksperimentlar bo'lgan. Erkaklarga tug'magan, chiroyli obloshkadan ko'rsatgan ayollarni ko'rsatganda va ikkita, uchta farzand tug'ib, qorni ozgina cho'zilgan, ozgina ko'kraklari уже qiz boladek tarang bo'lmagan ayollarni ko'rsatganda, ko'p erkaklar aynan shu ayolni tanlashgan. Chunki tabiatdan shunaqada, bizlar avvalambor umuman olganda vazifamiz bu insoniyatni ko'paytirishda bekordan aytmaymiz-da. Shu darajada tabiat genlar bilan ham shunaqa ishlaydiki, erkak kishi ham erkak uchun mana ong ostida tuqqan ayol bu sog'lom ayol timsoli-da, sog'liklik timsoli. Bu ayol 40 ga kirib tug'magan, lekin figurasi zo'r bo'lsa, ongni o'zi bu narsani rad etadi. Chunki bu nosog'lomlik ko'rsatkichi. Tuqqan ayol ming ko'kragi dam osilgan, qorni katta bo'lgani bilan bu o'shani tanlaydi. O'zi bilmagan holda. Tushunyapsizmi? Chunki demak bu ayol sog'lom, bu naslni ko'paytira oladi, bu tug'ib beradi degan. Shuning uchun ham hurmatli ayollar, hech qachon o'zingizdan uyalmang. Qornim chiqqan, endi meni erim qaramasa kerak boshqasi deganda, yo'q, uyalish kerak emas. Uyalganida mana o'zidan qoniqmagandan, oynaga qarab o'zidan nafratlangandan keyin tabiiy holatga erkakka qanday energiya beradi? Xuddi shunaqa. Men bekordan ham bejizga aytmayman har doim. Siz ichingizdan o'zingizni rad etyapsiz, ichingizni o'zingiz qabul qilmaysizmi? Erkak kishi buni xuddi mana ko'zga ko'rinmas gaplar bu, aslida aytilmagan gaplar, lekin energiyasi uni o'sha his qilinadi-da.